Dostlar, ben olingan variantda bolasi xunazincha 2 qatlilik bo'lgan 9 millionga sotib olishdi ekanmiz. Bo'ladimi? 9 millionga yana sotib oldi. Beshinchi tug'ishga mana bolasi bu qacha? Xunazincha ekan bolasi do'stlar. Nech pul so'rayapsiz? 8 so'rayapti. 8 million so'rayapti ekan mana. Bozor nech pul qilyapti? Bozor qancha qildi? 8 qilyapti. 6800. 6 million 8 ming so'mga bermadi mana. Bolasi xunazincha. Hurmatli do'stlar, mana sotilgan variantida bolasi xunazincha ekan. Bu qancha ekan bolasi? 12,5 millionga sotibdi akamiz. 5-chi tug'ish ekan. Bolasi endi 2 kunlik bo'lgan mana. Hali yuzga chiqadimi aka? Xudo xolasa. Uzmaster. Uzmasterda. Mana. Sellar ham tirsilayapti. Hurmatli do'stlar, mana buqalar ratiga kirib keldik. Buqalarni tushirib o'tamiz, endi narxlarni bilamiz. Narx qancha bo'lyapti? 13,5 deysizmi? 13,5ga mana akamiz sotyapti ekan. Bozor nech pul qilyapti? 13,5 bozor qilyapti. Bozor 13,5 qilyapti. O'zingiz 15 so'rayapsizmi? O'zlari 15 so'rayapti ekan. Bozor 13,5 qilyapti. Bu yoqda reklar turibdi. Xudo xolasa buni ham narxini bilib o'tamiz. Egalari yo'q ekan. Bozor. Bu ta rek bo'lib qolgan. Do'stlar, bu buqamiz semental buqa ekan, xullas 20 million naqd so'ragan ekanmiz. 19 million 500 mingga bermadi mana. Ana do'stlar. Angus paroda do'stlar, mana sotilyapti. Buni ham narxi 20 million ekan do'stlar. Rosa semirib ulkillayapti mana. 450 kg, 400 kg yuki bor ekan. Ishqbozlariga Angus Rossiya. Hali 2 yosh bo'lmaydi. Hurmatli do'stlar, mana bu qolamiz sotilyapti. Narxi 16 milliondan so'rayapti. Yosh nechida buni? 2 yosh. 2 yoshda ekan mana. 2 yoshda 16 millionga sotilyapti do'stlar. Shoxi yo'q. Shoxi yo'q bu qolardan ekan mana do'stlar. Narx qancha buni? 16. Bu ham 16. Ikkisini ham shoxi yo'q. Qolgan ashkalovini ko'ringda. Bozor nechi pul qilyapti aka? 13,5. Bozor 13,5 millionga savdo bo'pti, sotdi. Do'stlar, mana sotilgan variantida bu sementalar bu Galishteyn ekan. Galishteyn bu qola mana sotilgan variantda do'stlar 23 millionga sotilyapti. Rasayrak bu qilgan. 23 millionga mana qopdi. O'zimiz tushirib qo'ymaydi. Yo'q, tushirmaydi. Do'stlar, mana bu qochalarimiz sotilyapti. Narxlari qanchada bo'lyapti? 8 milliondan. 8 milliondan kam bor ekan mana. Bular o'zimiz jaydari bu qolar. O'zimiz jaydari bu qolar. Jaydarimi? Bozor nechi pul qilyapti aka bular? 14 million ikkalasi. Ikkalasiga 14 million so'rabdi, bermadingiz. Ha do'stlar. Mana arqa holatlar do'stlar. Do'stlar, bu qachalar mana sotilyapti. 5,5 milliondan narx so'rayapti ekanmiz. Ko'raylik bu qolda bular. Ko'raylik bu qolgan bu qachalar mana. Bozor nechi pul qilyapti? Bozor 4,5. Bozor 4,5 qilishyapti. Bozor mana 4,5 qilishyapti do'stlar. Bu qachalarimizni. Xudo xolasa sotishni 5 million ekan. Mana do'stlar, bu qachalar? Hammasi bu qachalar. Bu qachalar mana sotilyapti do'stlar. Ishqbozlar. Qaysi egizak? Egiz tuvam ular? Egiz. Nechi puldan bular? 5,5 olib so'rayapti. 5,5? 3,5. 6,5. Egiz varianti ekan bular do'stlar. 5,5, 6,5 sotyapti.
Bazar neç pul qılıb bu da aka? Baxır, bunu 55 qıldı. 55. O qaraçı qara. Mana kredit qıldı. Dünya kredit qıldı. Avtomasyon. Bu qolaqda zor. Hurmatli do'stlar, mana xunajinchalar sotilyapti. 5 ga ham bor ekan, cho'g'i ham. Cho'g'ini ham 5 milliondan narx qo'ygan. Necha oylik bo'lgan? Bular 1 yoshli. 1 yoshli ekan ular. Bunisichi? Kech bundan bular. 11 oylik. 11 oylik. Ha, do'stlar. Hurmatli do'stlar, sotilgan varianti xunajinchamiz mana sotilibdi. 3 millionga sotilibdi. Necha oylik bo'ladi? Bu yoshiga ham to'ladi, katta aka. Men to'ladi. Yoshiga ham to'la aka mana. Bitta ko'rasiz endi aka mana. Olasiz. 3 millionga mana. To'g'ri, mana 3 million sotgan. Yaxshi sotildi-da? Ha, yaxshi. Eti ham bor. Eti ham zo'r. Akam o'zi yaxshi odam ekan. Baraka topadi. Barakasi endi mana. Ko'p-ko'p tug'ib beraversin deng aka. Hurmatli do'stlar, mana navbatdagi xunajinlarimiz sotilyapti. Hali tug'magan-a? Hali tug'magan. 10 oylik ekan, 6 millionga berib yuborishar ekan mana. Bunisi 7, bunisi 6 da, shunaqa. Bunisi 7, bunisi 6 million ekan. Shifozlari bo'lsa, mana narxlarimiz shunaqa bo'lyapti. Bo'g'oz emasmi? Hali bo'g'oz emas ekan.